1 март күні Кимиогер Маданият Сарайда ментал арифметика бойынша шахар олимпиадасы болып өтті. Ментал арифметиканың өзі неме? Қайотта қанчалік оматке ерішіміз бевосита ақыл идрокке барып тақалады. Ментал арифметика ісі айнан санат ва ақыл идрокны ровожландыручы дастур болып, оның ярдамыда болалар нафақат оқышта муваффақиятке ерішады, балки ічкі туркеге хам еге болышады. Бүгінгі күнде ушбу дастур асосида сабақ алыятқан оқушылар бір қанча давлатларда юқары натижаларны көрсетмекте. Ментал арифметика мутахассислари хам 4 ёштан 16 ёшгача bo'lgan bolalar uchun yo'naltirilgan aql mashqi dasturini qo'llashadi. O'qish davomiyligi, kursning tezligi va bolaning qobiliyatiga qarab 2 yildan 3 yilgacha davom etishi mumkin. Sonning kvadrat va kub darajasini hisoblash dasturning so'nggi bosqichi hisoblanadi. Tajriba shuni ko'rsatadiki, har qanday yoshdagi bolalar darslarni tezda qabul qilib, ishtiyoq bilan o'qib o'rganadilar. Qoidaga ko'ra, uy vazifasi mutlaqo o'z vaqt oladi. Mental arifmetika bu yuqori sifatli dastur bo'lib, matematika amalni miyada kalkulyatordan ham tezroq hisoblashni o'rgatadi. Shu bilan birga ushbu dastur farzandlarimizga diqqatni jamlash, tasviriy xotira, ijodiy fikrlash, tinglash va kuzatuvchanlik, tasavvur qilish, mantiq va analitik fikrlarni ham o'rgatadi. Mental arifmetika bo'yicha ta'lim olayotgan bolalar nafaqat matematikadan, balki boshqa fan sohalarida ham muvaffaqiyatga erisha oladilar. Bu yerda ular o'ziga ishonuvchanlikka va qiyinchilikni yenga olishga ega bo'ladi. Bugungi kunda Olmaliqda ham arifmetik hisoblashning yangi turi bo'yicha bir nechta o'quv muassasalari o'z ishini olib boradi. Yuqorida o'tkazilgan olimpiadada ham shahrimizdagi mental arifmetika kurslar o'quvchilari ishtirok etishib, ushbu yo'nalishdagi olimpiadaning ikkinchi bosqichiga o'tgan 112 nafar kuchli o'quvchilar xalqaro olimpiadaga yo'llanma olish uchun o'zaro bellashishdi. Barcha ishtirokchilarga turli xil murakkablikdagi topshiriqlar berildi. Berilgan vazifalarni boshqalardan ko'ra muvaffaqiyatliroq bajarganlar 12-13 iyun kunlari Rossiyaning Sochi shahrida bo'lib o'tadigan mental arifmetika bo'yicha xalqaro olimpiadaga yo'llanma olishdi. Musobaqada faol ishtirok etgan barcha o'quvchilarga faxriy yorliq va esdalik sovg'alari topshirildi.